Nodir aka, ana birinchi muhabbatingiz bor-u, o'shani ismi nima edi? Boray, urushmoqchimisan? Yo, nima urushaman, aytavering. O'g'iloy bo'lgan. O'g'iloymi? E, nima ovqat yeymiz? O'g'iloy pishirgan ovqatdan yo'q ekanmi? Доставка qilaveramizmi? O'g'iloy taomlaridan, a? E, qaytib sanga bu narsa aytganim bo'lsa. E, mashina olaylik, оригинал корейский deb ko'pchilik maqtayotgandi. Rostdan ham hidi zo'r ekan. Buni ishlatsa, konditsioner ham shart emas bo'ladi. Bilmasam, o'g'iloydan so'rang. Hop. Nodir aka, kino ko'rmaymizmi? Qanaqa? Bilmasam, shu o'g'iloy deganidan yo'q ekanmi? Sizga yoqsa bo'ldi-yu. O'zi sanga bir nima deb bo'lmaydi. Ana bor ekan, ko'r. Qamalgan o'g'iloy turibdi. Ko'rmayman, o'zingiz ko'ravering. Be mine.